Qadirdonlarim, assalomu alaykum. Xayrli tong. Mana bizda tong otdi. Allohga shukr, mana tong vaqt ham kirib o'tdi, chiqib o'tdi. Hop. Men bu galgi videoyimda bir ajoyib narsa ko'rdim tashqarida. Ya'ni o'zimga ham kerakli narsa edi. Ammo magazinlar ochilmabdi bu yerda. Bu kichikroq Dublin sal chekkaragidagi bir joy bo'lgani uchun kafe mafiya olaman deb to'xtagan joyimda bir narsa ko'rib qoldim. Shuni sizlarga video qilmoqchiman. Bu yerda bir ajoyib narsa, boshqa narsa ham ko'rdim. Mana qarang, kamerani. Mana bu yerga kamerani o'rnatishibdi. Mana. Ikkitasi va bitta kattasi. Va u yerda ajoyib yana yonida ham yana 2 dona bor. Mana. Mana. Katta katta. Ya'ni 2ta, 3ta, 5ta. Shu yer o'zida 5ta kamera qo'yishibdi. Velosipedchilarga parkovka, kasallar uchun yaroqsizlar, ishga yaroqsiz deymizmi yoki invalidlar uchun parkovkasi bor. Velosiped va avtobus uchun Lanabus. Lanabus bu irlandsk tilda yozilgan. Ya'ni ko'p joylarda yozuvlarda ingliz tili va irlandsk tilda yozishadi bular. Sababi o'zlarining tillarini yo'qotishyapti bular. O'zlari ham juda xijolat qilishsa kerak. O'zlarining tillarida deyarli gapirishmaydi. Xo'p, men shu to'xtagan yerimda ajoyib love yurak suits bu custom shimlar ma'nosida ishlatishadi. Ya'ni S ko'p ma'noda. Bu yerda o'zlari komplekt qilib tayyor qilib qo'yishar ekan va kelsangiz o'zlari moslab tayyorlab, rangingizga moslab dizayn qilib kiyintirib qo'yishar ekan. Hop, o'zimga ham kerak edi bu joy. Anchadan beri o'xtaryotdim, bir yaxshiroq bir yordam berib o'zlari tanlab beradiganlarni. Chunki o'zimda juda zo'r emasman kiyim tanlash uchun. Ichkarida alohida sotib olish ham mumkin ekan va moslab berishar ekan. Google'dan qarab ko'rdim, o'qidim. Juda ham yaxshi. Skidka narxlari ham qo'yishdi, ko'ryapti derazadan mana. Ular ham skidka. Shunday qilib, guli ham chiroyli ekan, menga yoqdi. Biz yo'lga chiqamiz yana. Toza havo, tonga davo degan bizga ota bobo. Mana shunday ishlar. Mana tong otyapti bizda.